ruhlarni outga chiqarish uslubi haqida gaplashamiz do'stlar. Biz oldingi darslarni filni, otni o'yindan tashqari holatga chiqarishni ko'rib o'tdik. Endi kimsan qimmatligi bo'yicha farzindan keyingi o'rinda turadigan ruhni ham o'yin markazida, o'yin yoki bo'lmasam ruh chekkada, umuman olganda qaysidir istisno holatlarni ko'rib chiqamiz. Mana shu vaziyatlarda ruh out holatiga kelib qoladi va umuman olganda ruh harakatlana olmaydi va siz buni taxminan ko'zingiz bilan xuddiki screenshot qilib olib, eslab qolib shu g'oyani ildam surib va bizning darslarimizni foydasini qanchalik bo'layotganligini o'zingiz guvohi bo'lasiz. Professional shaxmatchi nimalarni bilish kerak? Taktika, pozitsion va strategik fikrlash shart. Ushbu video darslar davomida siz o'z o'yin darajangizni oshirib borishingiz mumkin bo'ladi. Men Bobur Sattarov, 5 karra O'zbekiston chempioni va xalqaro shaxmat ustasi. Matsukevich Borodinga qarshi 1965-yil. A5 yurganimizdan keyin ruh B6da xijolatda turibdi. C6dagi piyodani esa qo'riqlash uchun bitta katak, bu ruh A6. Va biz B4 yurishini amalga oshirganimizdan keyin ma'lum bo'lmoqdaki, mana bu ruh agarda piyodamiz A5da va ruhimiz C5da turar ekan, yaqin 200 yil ichida chiqish imkoniyati yo'q. Sababi ruh B6ga yura olmaydi, piyoda qarab turibdi. C6dagi piyoda surilmasa ekan, bu ruh o'yinga chiqa olmaydi. O'yin taxminan mana shunday davom etgan. Bitta darruh almashdi, biz go'yoki ortiqcha ruh bilan o'ynamoqdamiz. Misol uchun shoh D6ga kelgan taqdirda shohni D4ga va kelajakda temp yutib olish uchun asta-sekinlik bilan piyodalarni suramiz. Shoh markazdagi E5 katagini qo'riqlamasdan qochgan payti deylik C7, D7 yoki E7ga. Biz o'sha holatda shohimiz bilan asta-sekin kirib ketamiz va vaziyat yutuqqa aylanadi. Yana bir ajoyib holat do'stlar. Bu holatga e'tibor qarating. Ruh A7da, otimiz esa B6da. Piyodalar B7, A6da turar ekan, bu ruh hali o'yinga chiqmaydi. Faqat bitta holat bor. Bu nima? Agarda qoralar bildirmasdan ushbu piyodasini maksimal darajada, ya'ni A piyodasini uzoqroqqa sura olsa, kelajakda chiqib ketish imkoni bor. Buni esa oqlar ajoyib tarzda qo'ymagan va ruxsat bermaganligi uchun ushbu ruh deyarli o'yinga kira olmagan. Kirganida esa kech bo'lgan. Demak, Savin Vladimir Albert Levga qarshi 1978-yil Ukraina Kiyev. Filialdi B4. Raqib A5 yurib imkon qidiryapti. Iltimos deyapti, shu piyodani ur yoki indamay tursang o'zim urib ruhimni o'ynatib olsam, keyin ko'zingga ko'rsataman, deyapti. Lekin B5 ator yurgandan keyin nima qilish kerakligini sezdingiz, do'stlar. Demak, A3 yurishi bilan biz A piyodasini surdirmay qo'yamiz. Bu ruh A5 ga kelishi esa shohimizni B4 ga chiqishi bilan baribir o'z iniga, ya'ni A7 ga joylashishiga majbur bo'ladi. O'yin taxminan mana shu ko'rinishda davom etgan. Shoh B4, G3, G5 va shoh qaysidir ma'noda bu piyodani qo'riqlashga majbur. Biz esa asta-sekin otni D6ga va piyoda B7 ni tortib olganimizdan keyin ikkita piyodamiz endi ruh o'yinga kirgan taqdirda ham yordam bera olmasligini ko'rib turibmiz. Va ushbu vaziyatda oqlar g'alaba qozongan. Navbatdagi vaziyatimiz biroz o'zgacha. Biz ruhni A6 va A7 kataklarida ko'rdik. Mana endi esa navbat ruhni B7 katagida ham xuddi shunday o'yindan tashqariga chiqarib qo'ysak bo'lar ekan. Fil B7, ot C6. Ko'rgan bo'lsangiz, ot ham o'zidan kuchi ancha kuchli bo'lgan ruhni mana shu ko'rinishda o'yindan tashqariga chiqarib qo'yishi mumkin. E'tibor bering. A7 dagi piyoda surilgani bilan foydasi yo'q. Ot A7 ni nazorat qilib turibdi. B8 ni ham ot qarab turibdi. C7 da o'zimizni piyodamiz surila olmaydi. Agarda biz piyodani faqatgina B5 ga yurmoqchi bo'lsak, unda biz C5 zarbasini
qarshi olamiz va kelajakda bizning rejamiz A4 yurishi yoki B4 B5 qilib ushbu B piyodasini ham surdirmaslikka harakat qilsak, ruh yaqin kelajakda chiqa olmaydi. O'yin taxminan mana shunday davom etgan. Ruh B8 yurishi bu qaysidir ma'noda taslim bo'lishga o'xshaydi. Sababi ko'rdikki, ruh B7da turgani bilan hech qanaqa foydasi yo'q. Majburiy ravishda ruh B8. Mana endi esa biz ortiqcha sifat bilan, asta-sekinlik bilan texnik g'alabaga erishishimiz mumkin bo'ladi. Va ushbu vaziyatda qoralar taslim bo'lgan. Navbatdagi vaziyat biroz o'zgacha. Ko'rib turibsizki, E4dagi ruh markazda joylashgan. Markazdagi ruhni ham biz outga chiqarib qo'yishimiz mumkin ekan do'stlar. Buni bizga ayollar o'rtasida jahon chempioni Nona Gaprandashvili Nana Yasilyaniga qarshi ayollar talabgorlari musobaqasi Gruziya 1980-yilda ko'rsatib bergan. Oxirgi yurish ruh E4 ko'rinmas bilinmas xato. Nona Gaprandashvili ruhni hozir E1ga kiritmaslik va kelajakda J4dan yana iniga qochib ketmasligi uchun ot E3 yurishini amalga oshiryapti. Mana endi e'tibor berib turing, ushbu ruh nechta yurish davomida mana shu holatda qolib ketadi. Shoh C7. Asta-sekinlik bilan o'zimizni ruhlarimizni o'ynatyapmiz. Bittadan ruh almashdi. E'tibor bering, 15 ta yurishdirki, bu ruh hali o'yinga kirganligi yo'q. Ana endi esa asta-sekin yig'im terim qilib, barcha sipohlar bilan kerakli piyodalarni terib oldik va ushbu vaziyatda foydasi yo'qligini bilib, Nana Yasilyani taslim bo'lgan. Endi esa do'stlar, mustaqil ishlashingiz uchun biroz qiyinroq oldindan ogohlantiraman, lekin siz darslarimizni ichidagi ma'no-mantiqni, asl mohiyatini tushunib yetgan bo'lsangiz, A8dagi ruhni qanday qilib o'yindan tashqariga chiqarib qo'yish va bir nechta yurish ichida esa bu vaziyatni yutuqqa aylantirish mumkinligini izohlarda yozib qoldiring. Biz esa barchasiga javob berishga harakat qilamiz.